61 savolimiz aytilyaptiki, botoq ko'prikda harakatlanayotgan avtomobilning og'irligi gorizontal yo'nalishdan mana shuncha marta ortiq deyapti. Hop, endi bo'lsa avtomobil tezligi necha metr sekundga teng, ko'prikning egrilik radiusi 9 metr ekan. Endi bu holatda oddiy gorizontal holatdagi P1 desam va bu teng ekan. Hop, mana shundan botiq holatdagi C 1.1 marta katta ekan. Ya'ni mana bunga 1.1 ni ko'paytirsak, bu teng bo'ladi P2, ya'ni ko'prikdagi holatiga, botiq ko'prikdagi. Endi P1 nimaga teng o'zi? M ko'paygan J'ga teng. P2 nimaga teng? Ya'ni botiq ko'prikdagi egrilik radiusi bo'yicha. U teng bo'lardiki M ko'paygan J plus M ko'paygan V kvadrat taqsim R'ga. Mana shu qiymatlarni o'rniga qo'yib hisoblaymiz endi. Hop, P 1.1 ko'paygan MJ mana buning o'rniga va bu teng P2 ning o'rniga MJ plus M ko'paygan V kvadrat taqsim R'ga teng. Bu yerdan mana bu MJ ni bu yoqqa olib o'tib, bundan ayirib yuborsam 0.1, ya'ni 1 taqsim 10 degani 1 taqsim 10 ko'paygan MJ teng bo'lib qoladi M ko'paygan V kvadrat taqsim R'ga. Bu yerdan R bilan R ni qisqartirib, M bilan M ni qisqartirib boraman. Shunda R ni bu yoqqa ko'paytirib borsam V kvadrat teng bo'lib qoladi R ko'paygan J taqsim 10 ga. Hop, mana bu J bilan 10 bir xil narsa, bilasizlar, teng. Endi R ning o'rniga 9 qo'yaman. Demak, V ildizida R. Endi 9 ga teng, bilasizlar, 9 dan ildizdan 3 chiqadi. Demak, 3 metr taqsim sekund bo'lgan ekan. Bu esa A javobda keltirilgan. Hop, 62 savolimizda qandaydir sayyorada egrilik radiusi 100 metr bo'lgan deyapti. Qavariq ko'prik qurildi deyapti. Hop, qavariq ko'prik qurildi. Bu sayyoradagi erkin tushish tezlanishi yerdagidan 10 marta katta. Demak, J sayyoradagi erkin tushish tezlanishi 10 marta katta degani, yerdagisi bilasizlar 10 ga teng. 10 ni 10 ga ko'paytsam 100 ga teng ekan. Demak, u 100 metr taqsim sekund kvadratga. Avtomobil ko'prikning eng yuqori nuqtasida undan ajralishi uchun kamida necha kilometr tezlik bilan harakatlanishi kerak bo'ladi deyilyapti. Hop, telefon kelib qoldi. Nima deyaptirgandik? Bu sayyorada erkin tushish tezlanishi yerdagidan 10 marta katta. Avtomobil ko'prigining eng yuqori nuqtasida undan ajralishi uchun kamida necha kilometr tezlik bilan harakatlanish kerak. Endi undan ajralishi degan holati bu. Hop, ana shu nuqtadagi og'irligi, ya'ni P2 desam uni, 0 ga teng bo'lib qolishi kerak. 0 ga teng bo'ldi degani nima bo'ladi, bilasizlarmi? P2 teng o'zi qavariq ko'prikda MJ sayyora minus M ko'paygan V kvadrat taqsim R'ga teng. Mana shu narsa 0 ga teng bo'lib qolishi kerak. Hop, endi biz shu yerdan V kvadrat, ya'ni V ni topishimiz kerak bo'ladi. Kilometr soat degan. Hop, endi massalarni shunday turishcha M ga bo'lib yuboraman. Barchasini bo'lib yuborsam bu bilan bu qisqarib ketadi. Natijada mana bu sayyoradagi erkin tushish tezlanishi, mana 100 qo'yaman o'rniga, 100 va minus V kvadrat taqsim R teng 0. Bu yerdan mana bu tenglikning bog'i olib o'taman. V kvadrat taqsim R teng bo'lib qoladi 100 ga. Mana bu erkin radius ham 100 ga teng ekan. 100 ni 100 ga ko'paysam 100 kvadrat, ildizdan chiqarsam baribir 100 chiqadi. Demak, 100 metr taqsim sekund tezlik bilan harakatlanish kerak ekan. Endi bizning javobimizni aytib bersangiz, kilometr soatda so'rayapti. Demak, buni nima qilamiz? Kilometr soatda o'tkazish uchun buni 3.6 ga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. 3.6 ga ko'paytirsak, hop, bu holatda. Hop, 3.6 ga ko'paytirsa, bilasizlar, 360 ga teng bo'lib qoladi. Demak, 360 kilometr taqsim soat bo'lar ekan. Bunday deyilgan javob esa mana A javobda keltirilgan. Hop, demak, 63 savolimizda jism ekvatorda vaznga ega bo'lmaslik uchun yer o't o'qi atrofida necha marta tezroq aylanishi kerak? Hop, yerning radiusi mana shuncha, erkin tushish tezlanishi shuncha deb olinglar deyishdi. Hop, endi bu holatda necha marta tezroq aylanishi kerak degan narsani biz tezlik bilan ifodalamaymiz. Bu yerda davr bilan ifodalaymiz.
Ya'ni ozgina holatda yerning aylanish davri bir marta, birinchi holat. 24 soat bilasizlar, 24 soatda shu yerni bir marta aylanadi to'liq. Ha, endi shu ana shu ekvatorda vaznsiz holatga ega bo'lish uchun o'sha jism mg og'irlik kuchi teng bo'lib qolishi kerak markazdan qochma kuchga. Xo'p, endi ya'ni mana bu kuchga teng bo'lib qolishi kerak. Yoki bo'lmasa mana bu shu, mana bu ifodadan foydalansak, mana shu kuchga teng bo'lib qolishi kerak. Endi mana shuni, mana bu markazdan qochma kuch deb hisoblasak, ana shuni qo'ysak o'rniga m ko'paygan v kvadrat taqsim r. Endi bizda qaranglar, m ko'paygan omega kvadrat kechirasiz, v kvadrat emas. Omega kvadrat ko'paygan r nimaga teng? Mana a tezlanishga teng. Bundan kelib chiqadiki, markazdan qochma kuch ma deb olsak ham bo'laverar ekan. Demak, endi biz mana bu a ning o'rniga mana bu qiymatni olib kelib qo'yamiz. Qo'ysak, hop, mg teng bo'lib qoladi. Hop, m ko'paygan 4p kvadrat r taqsim t kvadrat. Hop, endi mana shu holatda m bilan m ni qisqartirib yuboramiz, t ni topamiz shu yerdan. Demak, t 2 bo'ladi bu, t 1 emas, t 2 bu. Hop, j ni bu yoqqa o'tkazib yuboramiz, shunda teng bo'ladi 2p kvadrat. Hop, ko'paytirilgan r taqsim j. Hop, endi bu ana shu necha marta aylanish kerak bu vaqtning tezlashtirilgan holatida bu tezroq aylanish kerak. Necha marta tezroq aylanish kerak deganini topishimiz uchun t1 davrni, ya'ni oddiygina holatdagi davrni ikkinchi holatdagi davrga nisbatan topishimiz kerak. Tezroq aylangan holatdagi. Bundan kelib chiqadiki 24 ni bo'lamiz. Xo'p, 4 ko'paygan p. P bilasizlar 3.14. Endi o'zi aslini olganda mana bu 9.8 ning 10 degan-ku, o'shani olmaylikda. Mana shu 9.8 buni desak, p kvadratni ham shu 9.8 ga yaqinroqdan chiqadi. Shuning uchun bu bilan buni shunday turcha qisqartirib boraylik. Eng osoni shu. Qiynalib ketasiz boshqa holatda. 4 ko'paygan r radiusi mana bu. Pastdagisi radius. Endi radiusning o'rniga mana ko'rib turibmizki, mana bu qiymatni qo'yishimiz mumkin. Xo'p, demak. Xo'p, endi bu holatda mana bu 24 soatligicha qo'ya olmaymiz buni, chunki mana bularni metr sekundda qo'yganmiz. Mana bu yerga radiusni ham kilometrdan metrga o'tkazib olamiz, buni ham sekundga o'tkazib olamiz. Buni sekundga o'tkazish uchun 3600 ga ko'paytirishimiz kerak. Xo'p, endi 4 ko'paygan 64. Xo'p, 0 ko'paygan kilometrdan metrga o'tkazish uchun 1000 ga ko'paytirishimiz kerak. Endi bu e'tibor bersangiz, mana bu yerda t ning kvadrati bor edi. Bu degani nima degani? Mana bu bizdan chiqarishimiz kerak magrajni. Mana bu t ni o'zini topish uchun. Demak, tenglik endi bu holatda 24 ko'paygan 36 0 0 taqsim. Xo'p, mana bu 64 ni o'zidan 8 chiqadi, mana bundan 80 chiqadi. 80 u bundan 2 chiqadi. Demak, 2 ko'paygan 80 ko'paytirilgan. Mana bu 1000 dan bitta 100 chiqadi, 10 chiqadi, bitta yuzda 10 qolib ketadi. Xo'p, tenglik endi mana bu 2 dan 0 bilan mana bu 2 dan 0 qisqarib ketdi. Xo'p, 24 ni mana bu 8 ga bo'lsak, xo'p, 3 ga teng. 3. Demak, 3 ko'paygan 36 taqsim 2 ildiz ostida 10. Xo'p, endi mana shu holatda, mana shu holatda. Mana bundan 3 dan sal kattaroq son chiqadi. Mana buni qisqartirsam 18 bo'ladi. Mana buni bunga bo'lganimizda 3 dan sal kattaroq son chiqqanligi uchun mana bu magrajda mana bundan bir qanchachada son qoladi. O'sha songa mana bu 18 ni bo'lganingizda taxminan mana bu javoblarga hisob bersangiz 17 ga yaqinroq son chiqadi. Demak, 17 degan javobni olib ketsak, bu to'g'ri javob bo'ladi bu yerda. Demak, 17 deb olamiz. Chunki biz bu yerda mana bu g'ni 9.8 ga qolmadik, p kvadratni haqiqatan p kvadrat boshirmadik. Osonlikcha yo'l bilan ishladik. Demak, bu yerda to'g'ri javob D javob bo'ladi. Demak, 64-chi savolimizda tekis harakatlanayotgan avtomobilga qavariq ko'prikning yuqori nuqtasida ta'sir qilayotgan natijaviy kuch 5000
Newton bo'lsa deyapti, bo'lib avtomobilning ko'prikka 8000 Newton kuch bilan bosayotgan bo'lsa, uning massasi qanday bo'ladi? Xo'p, demak, bu holatda ana shu og'irlik kuchi mg dan natijaviy kuchning ayirmasi F natijaviy kuchning ayirmasi teng bo'ladi ana shu bosim kuchiga. F teng bosim kuchiga. Demak, mana shu holatlardan biz massani topib qo'yishimiz kerak ekan. Xo'p, demak, m jimiz 10 ga teng, mana bu kuchimiz 5000. Xo'p, bu teng ekan 8000 ga. Xo'p, 10m teng bo'ladi. Buni bu yoqqa olib o'tsak 13000 ga. Xo'p, endi mana bu bitta nol bilan bitta nol qisqarib ketadi. Natijada m teng 1300 ga. Xo'p, endi bu kilogrammda chiqdi. E'tibor bersangiz, tonnada turyapti. Tonna topish uchun esa 3 vergul surishimiz kerak. Bitta, ikkita, uchta. Natijada 1.3 tonna deyilgan javob bo'ladi. Bu esa mana D javobda keltirilgan. 65-chi savolimizda mototsiklchi qavariq ko'prik ustida tekis harakatlanmoqda deyapti. Ko'prikning eng yuqori nuqtasiga yetganda unga qo'yilgan kuchlarning teng ta'sir etuvchisi qanday yo'nalgan bo'ladi? Endi albatta mana bu qavariq ko'prik bo'lgan bo'lsa, mana shu jism turadigan bo'lsa, mana shu jism, xo'p, bu jismga albatta markazdan qochma kuch ta'sir etadi. F markazdan qochma kuch. Endi bu markazdan qochma kuch ta'sir etsa, pastga qarab og'irlik mg og'irlik kuchi ta'sir etadi. Endi qaranglar, bu holatda markazdan qochma kuch og'irlik kuchidan kam bo'ladi. Chunki bu mana shu ko'prikning ustiga chiqqandagi ustidan o'tib ketyapti. Bundan uchib tepaga chiqib ketmayapti. Bu degani albatta bu yerda og'irlik kuchi ko'proq, mg shundan ayiramiz, F markazdan qochma kuchini, shunda bu natijaviy kuch, ya'ni bu bo'ladi og'irlik kuchi tomonida bo'ladi. Ya'ni og'irlik kuchi tomonida bo'lishining sababi qaysi bir tomonda kuch katta bo'lsa, ana shu tomonda natijaviy kuch bo'ladi. Demak, bu holatda pastga bo'ladi. Pastga degani to'g'ri javob, pastga yo'nalgan bo'ladi. Xo'p, pastga yo'nalgan deyilgan javob esa mana A javobda keltirilgan. 66-savolimizda mototsikl bu botiq ko'prik ustida tekis harakatlanmoqda. Ko'prikning eng quyi nuqtasiga yetganda uning deyapti. Xo'p, unga qo'yilgan kuchlarning teng ta'sir etuvchisi qanday yo'nalgan bo'ladi? Albatta mana bu botiq ko'prik bo'ladigan bo'lsa, u mana bu yerga kelgandagi quyi holatda bo'ladi. Mana bu mg pastga tortadi. Markazdan qochma kuch ham bo'ladi albatta u yerda, yoki masalan markazga intilmas kuch bo'ladi. Bu holatda yuqoriga qarab yo'nalgan bo'ladi bu teng ta'sir etuvchi kuch. Botiq ko'prikda esa qavariq ko'prikda pastga qarab yo'nalgan bo'ladi, quyi baland nuqtasida. Demak, bu yerda biz yuqoriga yo'nalgan degan javobni tanlaymiz, ya'ni B javobni. 67-savolimizda uzunligi 40 cm bo'lgan ikki otilgan suv to'ltirilgan chelakcha vertikal tekislikda aylantirilmoqda ekan. Suv to'kilmasligi uchun chelakchaning eng kichik tezligi qanday bo'lishi kerak? Xo'p, mana bunday ekanda, mana bu ipga boshlangan, mana bu chelakcha bor ekan. Xo'p, mana shu chelakcha bu vertikal holatda ham mana bunday qilib aylansin ekan, ichidagi suv to'kilmasin ekan. Bu to'kilmasligi uchun m ko'paygan v kvadrat taqsim r, ya'ni markazdan qochma kuch og'irlik kuchiga teng bo'lishi kerak. Eng kamida deyapti, eng kamida, yo'qsa katta bo'lishi kerak. M g ga. Mana shu yerdan v ni topsak bo'ldi. Mana bu bilan bu qisqarib ketadi, demak v teng izohida r ko'paygan g bo'lib qoladi. Xo'p, demak radius mana ko'rib turibsizlar, 40 cm, 40 cm metrga o'tish uchun 100 ga bo'lishimiz kerak, 40 taqsim 100. Xo'p, demak buni g ni o'rniga 10 qo'yamiz. Bundan bittasi qisqardi, bundan bittasi qisqardi, 4 bo'lar ekan. 4 dan esa 2 chiqadi. 2 metr taqsim sekund bo'lishi kerak ekan. Bu esa B javobda keltirilgan. Demak, 68-savolimizda massasi 70 kg bo'lgan kosmonavt kosmik kemada uchishi vaqtida yuklanishi 4 ga teng bo'ldi deyilyapti. Xo'p, demak, yuklanishi 4 ga teng bo'lgan bo'lsa, kosmonavtning vaznini toping deyilyapti. Endi biz albatta mana bu formulalardan foydalanamiz. Yuklanish mana bu k yuklanish deyilgan, bir xillarda m ham b ifodalanadi. Mana bu esa uning vazni bo'ladi surat. Demak, uning vaznini topishimiz uchun f vaznini, xo'p, mg ni
proporsiya qilib ko'paytsak, k ko'paytirishimiz kerak ekan. Ya'ni massamiz 70 kg, erkin kuch tezlanishi 10 ga teng, g'imiz mana bu k'imiz esa 4 ga teng yuklanish, ya'ni 4 yozarkanmiz. Endi e'tibor bersangiz, kN/N so'rayapti. 7 kar 4 28. 28 00. Endi bu Newtonda chiqdi. Endi kN/N o'tkazish uchun esa 3 belgi tushirishimiz kerak. Bitta, ikkita, uchta. Demak, 2.8 kN deyilgan javob bo'lar ekan. Bu esa mana D javobda keltirilgan. Demak, 69 savolimizda o'zgarmas 540 km soat taqsim soat tezlik bilan uchib ketayotgan samolyot deyapti. Vertical Textilia Nesterov sirtmog'i nomli figura yasaydi. Sirtmoq radiusi 750. Uchuvchi sirtmoqning eng pastki nuqtasida necha marta yuklanish oladi? Xuddi bir botiq ko'prikning pastiga tushgandek tasavvur qilaylik uni. Xo'p, botiq ko'prikning pastiga tushsa albatta nima bo'ladi? U yerda ana bu og'irlik ortib ketadi, T teng bo'lib qolardi. Xo'p, mg plus m ko'paygan v kvadrat taqsim r bo'lib qoladi. Endi mana shu narsani, uning yuklanishini topish uchun mana formuladan foydalanamiz. K teng suratga mana shu narsani qo'yamiz. Va qasdan tashqari m ni chiqarib borsak, g plus v kvadrat taqsim r va maxrajda mg. Mana bu bilan bu qisqarib ketadi. Hop, g'ning o'rniga hop, demak, g'ning o'rniga 10 qo'yamiz. 10 plus v kvadrat, ya'ni hop, mana bu v kvadrat bo'lsa, mana bu kilometr soat turdim, metr sekund ko'rsak 150 bo'ladi. Demak, 150 ning kvadrati degani 150 ko'paygan 150 degani. Hop, maxrajda esa r, rimiz 750 ga teng. Xo'p, yana maxrajda g, ya'ni 10 ga teng. Xo'p, mana bu bitta nol bu bilan qisqarib ketdi. Endi 75 ni bo'lib yuborsak 15 ga, mana bu 15 ga teng. Mana bu 75 ni 5 ga teng bo'lib qoladi. Mana bu 150 ni 5 ga bo'lsak 30 ga teng bo'lib qoladi. 30 ni mana bu 10 ga qo'ysak 40, 40 ni mana bu 10 ga bo'lsak 4, demak yuklanish 4 ga teng bo'lgan ekan. Bu esa mana javobga keltirilgan. 5-chi savolimizda mana shuncha o'zgarmas tezlik bilan uchayotgan deyapti. Samolyot vertikal tekislikda radiusi mana shuncha bo'lgan Nesterov degan sirtmoq nomli doiraviy figura yasadi deyapti. Uchuvchining sirtmoqning deyapti eng yuqori nuqtasidagi yuklanishni aniqlang. Hozirgi holatning teskarisi bo'ladi, ya'ni u yerda markazdan qochma kuch og'irlik kuchidan ayriladi. Mana shu formuladan foydalanamiz. Albatta, demak k teng suratda m ni qasdan tashqari chiqarib borsak g minus xo'p v kvadrat taqsim r qoladi. Maxrajda esa mg. Xo'p, o'rniga mana biz m bilan m qisqarib ketdi, g ning o'rniga 10 qo'yamiz. Bilasizlar, mana bu xo'p 540 km soat metr sekund ko'rsatish uchun esa nima qilardik? 3.6 ga bo'lardi. Bo'lsak, xo'p 150 km 150 metr taqsim sekund chiqadi. Buni mana buni o'rniga qo'ysak, kvadrat qoshida 150 ko'paygan 150 bo'ladi. Taqsim r, ya'ni 750. Maxrajda esa 10. Xo'p, demak, mana bu bitta nol mana bu bilan qisqardi. Xo'p, 75 ni 15 ga bo'lsak 5 ga teng. 5 ni mana buni bo'lsak 30 ga teng. Xo'p, endi bu holatda tenglik. Xo'p, bu yerda manfiy chiqish mumkin, boshqa chiqish mumkin. Mana buni modelda olishimizga to'g'ri keladi. Endi bu yerda 20 30 dan 10 ketsa 20, 20 ni 10 ga bo'lsak 2 ga teng. Demak, 2 ga teng. Bu esa mana D javobga keltirilgan. Demak, 71 savolimizda aytilyaptiki, m masali shartcha aravachaga o'rnatilgan ustunga osilgan deyapti. Aravacha gorizontal yo'nalishda a tezlanish bilan harakatlanadi. Sharcha ipi bilan vertikal orasidagi burchak alfa burchak bo'lsa deyapti ipning taranglik kuchini topishimiz kerak hamda alfa burchakni va ipning taranglik kuchini. Endi qaranglar, uni mana bu yerga chizadigan bo'lsam, xuddi mana bunday uch burchak bo'lib qoladi. Mana burchak alfa ekan. Bilasizlar, mana bu pastga qarab tortuvchi kuch mg kuchga to'g'ri keladi. Mana bu yerga ko'chiramiz-da bu narsani, mana burchakni. Shuni ko'chirsak, mana bu mg dan g ga to'g'ri keladi mg ga. Xo'p, mana bu tomon yo'nalish bo'yicha bo'lganligi uchun ma ga to'g'ri keladi mana bu katet va mana bu gipotenuza taranglik kuchiga to'g'ri keladi.
Teranglik kuchi nimaga teng bo'ladi? Mana bu ikkita katetlar kvadratlari yig'indisiga teng bo'ladi. Demak, ildiz 6 da j kvadrat m kvadrat plus a kvadrat m kvadrat bo'ladi. Xo'p, endi mana shu yerdan m kvadratlarni qarshi tashqari chiqarib yuborsak va o'zidan chiqarsak m o'zidan chiqib ketadi mana qarshining ichida. Xo'p, j kvadrat plus a kvadrat bo'lib qoladi. Ha, endi bizda mana bu o mana bu katet j ga mana bu nisbatda a ga to'g'ri keladi. Endi ular mana bu orasida mana burchakni topish uchun nima qilaman? Yoki tangens yoki bo'lmasa katangensdan foydalanamiz. Xo'p, demak, tangensdan foydalanadigan bo'lsa tangens teng bo'ladi a ning qarshidagi burchak bo'ladi a taqsim j ga. Endi javoblarga e'tibor bersangiz, mana tangens alfa deb bu yerda. Endi bu yerda arc tangens deb ifodalayapti. Shuning uchun alfani topish uchun nima qilamiz? Arc tangens mana shu a taqsim j ni yozib qo'ysak bo'ldi. Demak, a taqsim j. A taqsim j bo'lar ekan. Xo'p. A taqsim j. Undan so'ng mana bunga to'g'ri keladi. Demak, bu yerda mana b javobga to'g'ri kelar ekan, b javob bo'lar ekan. Mana 72-chi savol ham hozir 71-chi savol bilan bir. Qaranglar, temir yo'lning Gorizontal sohasida A tezlanish bilan ketayotgan vagon shiftiga M massali jism chilvirga bog'lanib osib qo'yilgan bo'lsa, chilvirning taranglik kuchini qanday biladi? Endi qaranglar, mana shu vagon bo'ladigan bo'lsa, mana shu vagon. Vagonning mana bu yeriga osib qo'ygan ekan mahkamlab va vagon mana bu tomonga A tezlanishini hisobiga u muqaddam mana bunday ko'rinishda bo'lib qoladi. Endi aytayaptiki, mana bu bilasizlar, mana shu narsa mana bu yukka ta'sir etuvchi og'irlik kuchi pastga qarab harakatlanadi mg bilan. Xo'p, mana bunday ko'chirsak, erkin tushish mana bu vagonning tezlanishi esa bu yoqqa ma bilan harakatlanadi. Endi bizdan taranglik kuchi mana bu yermi? Mana bu yerga ko'chiradigan bo'lsak, mana bu yerga to'g'ri keladi taranglik kuchi, mana shu shtrifga mana shuni topishimiz kerak bo'ladi. Endi taranglik kuchini nima qilamiz? Albatta Pifagor teoremasidan foydalanib topamiz. Undan ko'ra katetlar kvadratlari yig'indisiga teng. Xo'p, mg ning kvadrati, ya'ni m kvadrat j kvadrati bo'ladi plus m kvadrat a kvadrat. Endi m kvadratni qarshi tashqariga chiqarib va ildizdan chiqarib yuborsak, m bo'lib qoladi, ildiz ostida j kvadrat plus a kvadrat bo'ladi. Mana shunday deyilgan javob bo'lib qoladi. Bu esa mana ko'rib turibmiz, C javobda keltirilgan. Xo'p, demak, 73-chi savolimizda temir yo'lning burilish joyida relslarning ishdan chiqishini qanday kamaytirish mumkin deyapti. Burilish joylarida ekan. Birinchi A javobda aytibdiki, poyezdning umumiy massasini oshiring. Poyezd massasini oshirish yo'li bilan hech qachon uni hal qilib bo'lmaydi. Egrilik radiusini kichraytiradi. Endi bu ham qisman to'g'ri-yu, lekin bu egrilik radiusini qanday kichraytiradi agar o'zidan qiyshiq yo'l hosil qilishmaydi-ku, nimadir sabab bo'ladi. O'sha qiyshiq yo'l hosil qilishiga egrilik radiusi. Xo'p, C javobda poyezdning tezligini oshirib, poyezdning tezligini oshirsa battar bo'ladi. Xo'p, D javobda burilish sohasida yo'l tekisligini burilish markazi tomon qiyaladi. Ya'ni burilish sohasini yo'l tekisligini, ya'ni yo'l tekisligini burilish markaziga tomon qiyaladi. Ya'ni mana shu to'g'ri javob bo'ladi endi bu yerda. Mana shu burilish sohasida yo'l tekisligini aytayaptiki, burilish markazi, ya'ni burilish markazi bo'ladigan bo'lsa, ana shu tomonga qiyaladi. Ya'ni shunga to'g'rilasa mana shunda buzilishlarni kamaytirsa bo'ladi deyilmoqda. Bu yerda mana shu to'g'ri javob bo'ladi endi. Demak, 74-chi savolimizda jism og'irligi, vazni, moduli qutbda P1, o'rtacha kenglikda esa P2, ekvator esa P3 deyapti. Quyidagi munosabatlarning qaysi biri to'g'ri deyapti? Xo'p, bilinglarki, og'irlik bu yerda P1, ya'ni qutbda mg ning o'ziga teng bo'ladi. Mana bu kenglikda esa P2. Xo'p, kenglikda esa qandaydir mg o'zi shu og'irlik kuchiga, lekin qanchadir markazdan qochmoq kuchi. M ko'paygan V2, V1 kvadrat, V2 kvadrat deylik, taqsim R2ga teng bo'lib qoladi. Endi mana bu ekvatorda esa undan ham mana bu kattaroq bo'lsa markazdan qochmoq kuchi, chunki mana bu yer shari bo'ladigan bo'lsa, mana bu o'q bo'ladigan bo'lsa, mana bu ekvator bo'ladi.
ekvatorda mana bu yerda aylanish tezligi yuqori bo'lganligi uchun zaka va bu yerda kattaroq tezlik bo'ladi, mana bu yerda esa undan ko'ra kichikroq tezlik bo'ladi. Shuning uchun P3 holatda mj minus m v 3 kvadrat taqsim r 3 kvadrat bo'ladi. Endi bu yerda mana bu yerda kattaroq tezlik bo'lganligi uchun markazda qochma kuch yuqoriroq bo'ladi. Shuning uchun mana bu jismning og'irligi u yerda kamroq chiqadi. Shuning uchun P1da eng katta, P2da o'rtacha va P3da eng kichik bo'ladi. Demak, P1 katta, P2, P3. Bunday deyilgan javob mana ko'rib turibmizki, C javobda keltirilgan. Savolimizda rasmda ko'rsatilgan 3ta avtomashina shaffof sisternalarda deyapti, suv tashimoqda. Suvning olgan shakliga qarab avtomashina qanday harakatlanishini aniqlang deyilyapti. Avtomashina gorizontal yo'lda to'g'ri chiziqli trayektoriya bo'yicha harakatlanmoqda ekan. Endi birinchi holatda ko'rib turibmizki, suv orqaga qarab og'ib turibdi. Bu holatda bu mashina tezlanuvchan harakat qilayotgani ma'lum bo'ladi. Ya'ni tezlanuvchan harakat qilsa, suv orqa tomonga mana shunday bir shakl oladi. Demak, birinchi tezlanuvchan, mana bunda sekillanuvchan, mana bunda esa tekis harakat qilyapti. Hop, mana sekillanuvchan, mana bunda tezlanuvchan, sekillanuvchan, tekis harakat deyilgan javob mana C javobda keltirilgan. Demak, 76-chi savolimizda suyuqlik solingan idish deyapti, gorizontal yo'nalishda A tezlanish bilan harakatlanmoqda ekan. Xo'p, qarayda, mana shu suyuq solingan idishni o'zi bo'lsin. Suyuqlik bu yoqqa qarab idish A tezlanish bilan harakatlansa, bilasizlarki, suyuqlik mana bunday ko'rinishda bo'lib qoladi. Ya'ni mana bu tomon suyuqlik tomon bo'lib qoladi, mana bu esa bo'shliq. Endi aytyaptiki, qilmoqda. Bunda suyuqlik sirtining gorizontga nisbatan hosil qilgan burchagi alfani ifodani aniqlang deyapti. Suyuqlik sirtining deyapti, e'tibor bergan bo'lsangiz, ichi emas. Demak, suyuqlik sirti mana bu yer alfa ekan. Endi qaranglar. Mana bu tez yo'nalish, mana bu yo'nalish A yo'nalishga to'g'ri keladi, mana bu esa og'irlik yo'nalishi J ga to'g'ri keladi, bilasizlar. Pastga qaragan. Demak, mana shuni ko'chirsam, demak, mana bu yer A ekan. Mana bu yer A, mana bu yer J ekan. Endi e'tibor bersangiz, mana bu yer to'g'ri burchak, uch burchak bo'lib qolyapti. Uch burchak, mana burchakni topish uchun nima qilardim men? Tangens alfa teng bo'lar edi. Mana shu A ning qarshisidagi burchakni tangensini beradi. Demak, A taqsim J bo'ladi. Endi bu holatda javoblarda mana shunday ko'rinishda javob berilgan bo'lishi kerak. Demak, bu javob mana E javobga keltirilgan ekan.